barcha sohalar kabi ichki ishlar tizimida ishlash har bir xodimdan katta mas'uliyatni talab etadi. Bu jarayonda ushbu soha yo'nalishlarida o'qiyotgan kursantlarning mas'uliyatini terang anglagan holda olgan nazariy bilimlarni amaliyotga tatbiq eta olishlari muhim shartlardan biridir. Joriy yilning 26-iyun kunidan Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tahsil olayotgan bir guruh andijonlik kursantlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi tizimida amaliyot o'tadilar. Yosh kursantlar o'tagan amaliyot davrida ustozlardan tergov, jinoyat qidiruv, huquqbuzarliklar profilaktikasi, tashkiliy shtab va psixologiya faoliyati yo'nalishlari bo'yicha kasb turlarini mukammal o'rganishga harakat qildilar. Akademiyada olgan bilimlarimizni amaliyotga kelib, biz yanada mustahkamladik. Men Andijon viloyati Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limida huquqbuzar profilaktika bo'yicha amaliyot o'tadim. Amaliyot davrida amaliyot rahbarlarini tegishli xulosalar, ulardan tegishli ko'rsatmalar olib, yanada bilimlarimizni chuqurlashtirdik. Mana bugun amaliyot yakuni bo'yicha, ya'ni ish o'rganish amaliyot yakuni bo'yicha ustozlarimizdan, amaliyot rahbarlaridan barcha yo'nalish sohalari bo'yicha amaliyot yakuni imtihonini İş o'rganish va tanishuv amaliyot yakunida kursantlardan mutaxassislik yo'nalishlari bo'yicha o'quv dasturlarida belgilangan topshiriqlar ijrosini qay darajada ta'minlaganligi bo'yicha hisobotlar va tavsifnomalar qabul qilib olindi. Shuningdek, kursantlarga tajribali xodimlar tomonidan zarur tavsiya va ko'rsatmalar berildi.